Puçuk dünya berikem yaşavattım ben çıdap ilham asli çıdıma galip oldu nikem taqdir suluq insan tabiiyeti beynam gül köremiş qo'ngni qisqini her kim yer imiş o'zining rizqini güzel dünya güzel hisqini furqatni da qapladı men chaqqanda pistani mezgillikim joyida xushalliqim yetuk qismat rayida o'qib o'tim putuk nagah damlarda zarricha xushalliq payzini deb to'laymayli huzurimga kutuk salla qo'yimga turmush kelib pay dedi hayotga telefon qilsam o'lim ilib vay dedi chanqadim bo'g'iz qurib sadaqatim ishkimay dedi ko'kda qanot qaqar kayfim amuq pay dedi kay dedi uchimga aşık sabun yaqa hay dedi kishi yumshaq ko'nglimga qiq taqa izzat ekranim payxan zinnatalik chaqa nadamat o'zimga yig'limig'in opa umr yetmedi shuncha yillar mabaynida aşık bo'lib mashq mazlumga kuyib qo'yib ketdim temir ag'ina mutahamlik mijazida tishlada ag'risimni so'yib qo'yib ketdim seven kötellarda yo'tallarda bo'lib nimjon har issiq so'qoqlarga ko'nib qo'yib ketdim aqlimni topqanda jinimni beray desam ota anam tugab qoldi ko'mib qo'yib ketdim qadrim pahol bo'lmag'ashqa kamdi kam yaxshi ko'nglimga meni yomon damdikan otam puta ag'riq onamning bag'ri hayotga suvolim ota onamni yamdikan hayot ketma buncha qiyirishib raysh xulqim rast ammo ota onam uchun tishim ketar qiyirishib ayni chog'da qo'l berishib qanishga qasamyatni ko'rdim ketdi bosh ko'zimni yerishib hayotim tamomiga roziman umr bo'yi terishib faqatla katta martabam ota onamda go'zal qadinasga man erishib faqat ularla rozi bo'lsa madarim qolganga abi hayotdan tamlik ular peqirning madari talganda ko'zimga tutiya ko'rsam hayot peqirni past bo'yga solganda qo'lini chang tutib kesam rozi ajal ularning jonini olganda